Assalomu alaykum, hurmatli darsimiz, onlayn darsimiz ishtirokchilari. Bugun sizlar bilan biza demak polimerlarni termik analizi bo'yicha gaplashamiz. Polimerlarning termik analizini asosiy qismi bo'yicha gaplashamiz. Demak, polimerlar o'zi asosan termik xususiyati bo'yicha qanday klassifikatsiyalarga bo'linadi? Birinchi, demak, polimerlar asosan o'sha termik xossalarga qarab turib, sanoatning turli xil tarmoqlarida qo'llaniladi va o'shanga qarab turib polimerlarni biz termik xususiyatiga qarab turib klassifikatsiyalarga bo'lish mumkin. O'zi polimerlar plastmassalar va elastomerlarga bo'linadi. Elastomerlar haqida endi bu darsda gaplashmaymiz, chunki elastomerlar demak elastik xususiyatga ega bo'lgan polimer materiallar bo'lib, ular o'sha termik xususiyati deyarli plastmassalarga nisbatan unchalik mustahkam emas. Shuning uchun demak plastmassalar haqida gaplashamiz. Plastmassalar asosan bo'linadi termoplastlar va reaktoplastlar, ya'ni termoreaktiv polimerlarga bo'linadi. Termoplastik polimerlar qizdirish davomida ma'lum bir darajada demak suyuqlanish xususiyatiga ega. Bular asosan amorf va yarim kristal strukturaga ega bo'lgan polimerlar hisoblanadi. Amorf tuzilishga ega bo'lgan polimerlar, ya'ni termoplast polimerlar, bular polistilol, polikarbonatlar, yarim kristal tuzilishga ega bo'lgan polimerlar esa bular polietilen, polietilen tereftalat va hokazo shunga o'xshagan polimerlar, demak yarim kristal tuzilishga ega bo'lgan materiallar. Endi yarim kristal tuzilishga ega bo'lganlar asosan demak kristal struktura polimerlarni tartibli taxlamidan, ya'ni makromolekulalarni tartibli taxlamidan tashkil topgan demak makromolekulalar assotsiatsiyasi, ya'ni jamlanmasi hisoblanadi. Amorf esa demak tartibsiz joylashgan makromolekulalar jamlanmasi, ya'ni assotsiatsiyasi hisoblanadi. Endi reaktoplastlar bular suyuqlanmaydi, asosan o'sha kuchli choklangan kuchli to'rsimon strukturaga ega bo'lgan, yuqori darajada to'rsimon strukturaga ega bo'lgan polimer materiallar hisoblanadi. Bularga asosan amino smolalar, epoksid smolalar, fenol formaldegid smolasi yoki boshqa fenol smolalar, poliefirlar, poliuretanlar, silikon smolalar va hokazo shular misol qilib aytishimiz mumkin. Demak, termoplast bilan reaktoplastlarni ko'radigan bo'lsak, mana termoplastni ko'radigan bo'lsak, termoplast polimerlarda makromolekulalar bir-biri bilan qandaydir kimyoviy bog'lar bilan emas, qandaydir tashqi kuchlar, misol uchun van der Waals ta'sir yoki bo'lmasam elektrostatik shunga o'xshagan fizik ta'sirlar yordamida bir-biri bilan ta'sirlashgan bo'ladi. Shuning uchun bu polimerlar ma'lum bir darajada makromolekulalar orasida kuchli bog'lar mavjud bo'lmaydi. Demak, keyingisi reaktoplastlar. Reaktoplastlar asosan demak makromolekulalar aro kimyoviy bog'lar bilan bog'langan to'rsimon strukturaga ega bo'lgan polimerlar hisoblanadi va bu yerda o'sha makromolekulalar aro kimyoviy bog'lar bo'lganligi uchun bu bog'lar mustahkamligi yuqori energiyaga ega va shu sababli bu makromolekularni demak uzish juda ham qiyin. Shu sababli demak bu suyuqlanish, ya'ni harorat oshishi bilan suyuqlanish qiyin. Ya'ni polimer materiallar agar e'tibor bergan bo'lsanglar, yoqish davomida polimer materiallar ikki xil turda yonadi. Misol uchun ba'zi bir polimerlar qizdirish davomida suyuqlanadi, o'sha suyuq tomchilar yonadi. Ba'zi bir polimerlar suyuqlanmasdan o'zi yonadi. Demak, bu aynan shu polimerlarni shunday xususiyatga ega bo'lishi bu termoplastik va termoreaktiv xususiyatga egaligidan dalolat beradi. Misol uchun termoplast polimerlarga akrilonitril butadiyen stirol, ya'ni ABS polimeri, neylon, poliamid, polietilen terftalat
polipropilen, polistirol, polivinil xlorid, termoplastik, elastomer va hokazo shular misol bo'linadi. Endi reaktoplastikaga esa aminosimolar, epoksimolar, fenolsimolar, polifersimolar, polietilen, poliuretanlar va hokazo bular choklangan strukturaga ega bo'lganligi uchun ma'lum bir darajada demak qizdirgan payti suyuqlanish xususiyati mavjud bo'lmaydi. Endi termoplast polimerlar asosan inyektsion qoliplama, ya'ni jarayon uchun judayam ideal materiallar hisoblanadi. Misol uchun termoplastik polimerlarni qizdirib suyuq holatga yoki bo'lmasam suyuq oquvchan holatga keltirish orqali yuqori bosimda quyish yoki qoliplash ishlari bilan xohlagan formaga keltirish mumkin va bu turli xil shakldagi polimer buyumlarni yasashda judayam qo'l keladi. Demak, termoplastik polimerlar harorat ta'sirida suyuqlanish yoki suyuq oquvchan holatga o'tish xususiyatiga ega va bu unga turli xil shakl berishga imkon beradi va buni takror bir necha marta amalga oshirish mumkin. Ya'ni termoplast polimerlarda ma'lum bir buyum yasab, u buyum ma'lum bir eskirgandan keyin olib yana qizdirib turib qayta ishlab boshqa shaklga yoki ayni o'sha shaklga kiritish imkoniyati mavjud. Albatta bu davr, ya'ni o'sha qayta ishlash davri ma'lum bir darajada chegaralangan bo'ladi. Ya'ni polimer o'sha termik yoki boshqa destruksiyalarga uchrab, to'liq destruksiyaga uchrab ketmaguncha polimerni demak qayta ishlatish imkoniyati mavjud. Demak, termoplastik polimer isitib suyuq holatga keltirib ma'lum bir darajada shakl berishga imkon bo'ladigan polimerlar hisoblanadi. Endi reaktoplastlar yuqori darajada issiqlikka bardoshli bo'ladi va termoplastga qaraganda ko'proq destruksiyaga chidamli bo'ladi. Aynan mana shu termik destruksiya. Lekin reaktoplast polimerlar mexanik kuch ostida qattiq materiallar doimiy deformatsiyaga moyilligi, yemirilishga ko'proq barqarorlik ko'rsatadi. Chunki bular o'sha tikilgan strukturaga ega bo'lgan makramali bo'lgani uchun demak termoplastik polimerga nisbatan demak bu polimerlarni ma'lum bir mustahkamligi yuqori. Lekin mo'rt bo'ladi polimer. Yuqori agar zarba kuch beriladigan bo'lsa, tashqi kuch beriladigan bo'lsa, bu mo'rtlik ta'sirida polimer material sinishi juda ham oson bo'ladi. Termoplast polimerlarda nisbatan elastiklik yuqoriroq bo'lgani uchun reaktoplastga nisbatan bularda unday demak sinish xususiyati kamroq bo'ladi. Endi amorf struktura bu tartibsiz taxlamlarga ega bo'lgan makramali bilan kristal struktura esa makramali bilan tartibli taxlangan strukturasi hisoblanadi. Demak, termoplast polimerlar qizdirilganda yumshaydi va ularni qayta demak shakl berishda qayta ishlash imkoniyati mavjud. Termoreaktiv yoki reaktoplast polimerlarda sovutilganda doimiy qattiqlashib boradi, lekin qizdirilganda o'sha qattiq holatini saqlab qoluvchi polimerlar. Endi hop fizikaviy xususiyatlar bo'yicha umuman termik analizlar bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, termik analizlar ichida demak termogrammetriya, demak termogrammetrik analiz bu termik analizlar ichida eng muhim demak analizlardan biri hisoblanadi va bu termogrammetrik analiz asosan o'sha vaqt yoki va harorat o'zgarishi bilan massa o'zgarishi orqali aniqlanadigan analiz usuli hisoblanadi. Demak, termogrammetrik analiz TGA qisqartmasi bilan belgilanadi. Keyingisi kengaytirilgan gaz tahlili, bu ham massa kamayishi bilan. Keyingisi differensial termik analiz, bu o'sha issiqlikni o'zgarishi orqali amalga oshiriladigan differensial termik analiz. Keyingisi demak differensial termik analiz bu DTA qisqartmasi bilan belgilanadi. Undan keyingisi differensial skanerlovchi kalorimetr. Bu yerda o'sha termik ishlov berish davrida yoki termik harorat ta'sir ko'rsatish natijasida o'sha polimerda sodir bo'ladigan turli xil fizik kimyoviy jarayonlarda entalpiyani qiymati qanday o'zgaradi, shu haqida demak ma'lumotlar olish mumkin.
Bu DSK qisqartmasi bilan belgilanadi. Misol uchun keyingisi termomexanik analiz. Termomexanik analiz o'sha harorat ta'sirida polimer materialni hajmi, ya'ni o'lchami qanday o'zgaradi? Misol uchun qizdirgan paytda kengayadimi yoki torayadimi? Asosan ko'pchilik holatlarda polimerlar harorat ta'sirida, ya'ni harorat oshganda kengayish xususiyati yuqoriroq. Chunki makromolekullar demak konformatsiyasi ma'lum bir darajada ochilgan holatga kelishi mumkin va makromolekullar bir-biridan demak yoyilish holatiga kelish natijasida hajmi oshishi mumkin. Misol uchun buni ko'pincha mana uylarga ishlatadigan deraza romlari yoki eshik romlari agar plastik romdan, ya'ni polivinil xlorid asosida tayyorlangan plastik romlardan qilinadigan bo'lsa, bunday agar oynalarni, derazalarni agar o'lchami qancha katta bo'lsa, shuncha deformatsiya xususiyati yuqori bo'ladi. Bunga sabab, misol uchun, o'sha polivinil xlorid yozda issiqda kengayadi, qishda sovuqda demak torayadi va shuning natijasida deformatsiya bo'ladida, o'sha devorga yopishib turgan polivinil xlorid, o'sha deraza romi ma'lum bir darajada nima bilan orasidagi germetikligini, ya'ni yopishib havo o'tkazmaslik holatini yo'qotadida, ma'lum bir darajada o'sha o'zini formasini yo'qotadi. O'shaning uchun demak yozda issiq kiradi, uydan salqin havo chiqadi, qishda esa ko'chadan sovuq havo kiradi, uydan esa issiq havo chiqib ketib, o'sha termoizolyatsiyasi buzilishi mumkin. Bunday holatlarda ko'pincha o'sha uylarni deraza va eshik romlariga asosan hozirgi kunda alyumin profillardan tayyorlangan termo oyna eshik, deraza eshik romlaridan foydalanadi. Demak, bu termo alyumin profildan tayyorlangan deraza va eshik romlari demak polivinil xlorid asosida tayyorlangan plastik deraza, oyna eshik romlariga nisbatan o'sha deformatsion xususiyati mustahkam bo'ladi. Demak, keyingisi dinamomexanik analiz. Dinamomexanik analiz polimerlarni elastiklik xususiyati harorat oshishi bilan qanday o'zgaradi? Demak, polimerlarda o'zi elastiklik xususiyati degani nima degani? Elastiklik xususiyati degani demak любой material, demak xohlagan bir materialimiz cho'ziluvchan xususiyatga ega. Lekin agar misol uchun uni o'sha tashqi kuch ta'sirida cho'zadigan bo'lsak, cho'ziladi. Qo'yib yuboradigan bo'lsak, ya'ni kuch ta'sirini yo'qotadigan bo'lsa, material oldingi holatiga qaytib kelmaydi ba'zi bir material. Polimerlarda oldingi holatiga qaytib kelish xususiyati mavjud. Rezina misol uchun. Demak, polimerni cho'zadigan bo'lsak, tashqi kuch ta'sirida, keyin uni qo'yib yuboradigan bo'lsak, demak oldingi holatiga qaytib keladi yana polimerni o'sha cho'zilgan holati oldingi o'lchamgacha qaytib keladi. Bunga elastiklik deyiladi. Demak, qaytar deformatsiyaga uchrovchi polimerlarga, ya'ni materiallarga elastik xususiyat mavjud deyiladi. Metallarda ham albatta cho'ziluvchanlik xususiyati mavjud. Demak, metallarni qizdirib turib cho'zadigan bo'lsak, cho'zilib boraveradi, lekin qo'yib yuboradigan bo'lsak, oldingi holatga qaytib kelmaydi. Bu elastiklik emas, bu cho'ziluvchanlik deyiladi. Demak, elastiklik degani o'sha cho'ziluvchan holatni qaytar deformatsiya holatiga kelish xususiyatiga aytiladi. Ayni mana shu elastiklik xususiyatini dinamomexanik analiz bilan ham, demak, harorat ta'sirida elastiklik xususiyati qanday o'zgarishi analiz qilish imkoniyati mavjud. Demak, TGA analiz, termogrammetrik analizda demak massa, vaqt va harorat o'zgarishi bilan massa o'zgarishiga asoslangan. Bu yerda jarayon sifatida asosan parchalanish, ya'ni destruksiya ketishi mumkin yoki bo'lmasam oksidlanish ketishi mumkin. Ya'ni termogrammetrik analizda nafaqat massa kamayadi, balkim oshishi ham mumkin. Chunki ma'lum bir haroratgacha o'sha polimer materialdagi ma'lum bir funksional guruhlar oksidlanib, massalar oshishi imkoniyati mavjud. Demak, bu holatda faqat massa kamayish emas, demak massa ham ortishi mumkin. Keyingisi differensial termik analiz. Bu harorat ta'sirida fazoviy o'tish jarayoni ketishi mumkin. Keyingisi DSK analizi, differensial skanerlovchi kalorimetr. Bunda issiqlik o'zgarishi kuzatiladi, ya'ni o'sha ekzotermik, endotermik jarayonlar bo'lishi mumkin, ya'ni entalpiya oshishi yoki kamayishi mumkin.
Bu asosan o'sha polimerlarni qizdirish davomida bo'ladigan issiqlik sig'imining o'zgarishi, fazoviy o'tish reaksiyalarida ayni mana shu differensial skanerlovchi kalorimetr xususiyati mavjud. Aynan mana shu DSK analizimizda biz polimerlarni kristallik darajasi, kristallanish holatlarini ham aniqlashimiz mumkin ekan. Nafaqat uni entalpiya qiymatlarini, balki kristallanish holatlarini ham aniqlashimiz. Buni keyingi darsda DSK mavzusini tushuntirganimizda demak ma'lumotlar beramiz. Keyingisi termomexanik analiz, TMA analizi. Asosan deformatsion xususiyat bu asosan polimerlar yumshash yoki kengayish holatlariga asoslangan. Keyingisi dinamomexanik analiz. Dinamomexanik analiz boya aytdik. Fazoviy o'tish jarayoni bo'ladi dinamomexanik analizda. Bu deformatsion o'sha elastiklik xususiyatini aniqlashga asoslangan. Keyingisi dielektriklik holatini aniqlashda, misol uchun fazoviy o'tish natijasida polimerlarda qanday qilib elektr xususiyatlari o'zgarishi mumkin. Demak, materiallarni termogrammetrik analiziga keladigan bo'lsak, polimer materiallarni termogrammetrik analizi asosan vaqt va harorat o'zgarishi bilan massa o'zgarishiga qarab turib aniqlanadigan analiz usuli hisoblanar ekan. Bunga asoslangan holatda polimerlarni, o'sha materiallarni, polimer materiallarni termik xususiyatlari, termik barqarorligi, qaysi haroratgacha polimer chidamliligini aniqlash mumkin. Demak, bu termogrammetrik analizda asosan analiz usul namunasining demak massasi o'zgarishi bilan harorat yoki vaqt davomida olib boriladigan jarayon hisoblanadi. Bunda asosan quyidagi funksiyalarni, xususiyatlarni aniqlash mumkin polimerlarda. Demak, birinchisi polimerlar parchalanish haroratini, ya'ni polimer nechi gradusgacha termik barqaror bo'la oladi. Keyingisi material tarkibidagi qoldiq erituvchi yoki suyuqlik miqdorini aniqlash mumkin. Misol uchun, polimer materialni qizdiradigan bo'lsak, ma'lum bir haroratgacha massa o'zgaradida, keyin massasi demak o'zgarmay borishi mumkin. Demak, o'sha past haroratlarda massasi o'zgarishi bu albatta polimer tarkibidagi qandaydir erituvchi yoki suyuqlik organik birikmaning yoki boshqa erituvchining mavjudligini ko'rsatadi va uni miqdorini aniqlash imkoniyati mavjud albatta termik analiz, ya'ni termogrammetrik analiz. Keyingisi polimer kompozit material tarkibidagi yutilgan namlik va noorganik yonmaydigan moddalar miqdorini. Misol uchun polimer material bo'ladigan bo'lsa, dastlabki qizdirish bosqichida uchuvchi yutilgan namlik chiqib ketsa, misol uchun 100-110 gradusgacha, undan keyin polimer o'zi parchalanadi. Demak, namlikni miqdori alohida. Keyingi misol uchun 120, 130, 150 gradusdan keyin polimer parchalanishi boshlaydigan bo'lsa, polimer parchalanib bo'lgandan keyin o'sha kompozit material tarkibida noorganik birikma o'sha 500 gradusda ham parchalanmay qolishi mumkin va o'sha parchalanmay qolgan noorganik birikmani miqdorini, massasini oxirida va dastlabki namlik miqdorini topib turib, ikkalasini qo'shib, demak, umumiy nanokompozit materialdan ayirib tashlasak yoki kompozit materialdan ayirib tashlasak, sof polimerni miqdorini aniqlash mumkin yoki har bir komponentni miqdorini aniqlash mumkin. Keyingisi keramik va boshqa materiallar tarkibidagi parchalanuvchi materiallarni demak haroratini va ularning miqdorini aniqlash mumkin. Misol uchun, hozir butun dunyoda shunaqa keramik chinni mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Sinish xususiyati, sinuvchanligini kamaytirish uchun o'sha keramik materiallar tarkibiga turli xil tabiiy tolalar, selluloza yoki ipak yoki bo'lmasam jun tolalar qo'shish natijasida o'sha nimani hosil bo'lish jarayonida qanaqadir bog'lovchi materiallar sifatida yoki boshqa noorganik tolalar, bazalt tolalar qo'shish orqali demak mustahkamligini, sinuvchanligini kamaytirish uchun, mustahkamligini oshirish uchun turli xil o'sha keramik materiallar tarkibiga demak turli xil tolalar qo'shilyapti. Endi jarayon ikki xil bo'lishi mumkin. Termogrammetrik analizda massa oshishi bilan, yuqorida aytib o'tdik, massa kamayishi bilan, ya'ni vaqt va harorat o'zgarishi. Agar massa ortishi bilan boradigan jarayon bo'lsa, bu jarayon adsorpsiya bo'lishi mumkin. Soch polimer o'ziga ma'lum bir moddani yutishi mumkin. Adsorpsiya jarayoni hisoblanadi, ya'ni jarayonlar ichida fizik jarayon, chunki hech qanaqa kimyoviy o'zgarish bo'lmaydi.
Keyingisi oksidlanish bo'lishi mumkin. Demak, ayrim misol uchun funksional guruhlarni oksidlab, misol uchun metil guruhini oksidlab karboksil guruhiga o'tadigan bo'lsa, 15 dan nechtaga? 44 ga o'tyapti, 45 ga o'tyapti. Demak, 15 dan 45 ga o'tdi degani 30 grammga, ya'ni gram molga oshyapti har bitta molda. Bu degani juda katta o'zgarish bo'ladi. Yana qizdirish davom ettiriladigan bo'lsa, albatta massa kamayish bo'lishi mumkin. Keyingisi massa kamayish, asosan g'ovaklashish, bu fizik jarayon, desorpsiya, boya adsorpsiya qilingan moddalarning chiqib ketishi, bu ham fizik jarayon. Oksidlanish endi parchalab oksidlanish. Termooksidlanish, parchalanish jarayoni, ya'ni polimer materiallarda oksidlanish, parchalanish holati. Keyingisi shunchaki parchalanish yoki suvsizlanish. Bu jarayonlar demak polimerda massa kamayishi bilan boradigan jarayonlar hisoblanadi. Endi umuman materiallarda bo'ladigan termogrammetrik analiz jarayonlarini ko'radigan bo'lsak, termogrammetrik analiz jarayonlari asosan 7 xil analiz egrilari chiqishi bilan namoyon bo'ladi. Misol uchun birinchisini ko'radigan bo'lsak, birinchisi mana massa o'zgarmasdan, deyarli massa o'zgarmasdan borgan jarayon. Bu yerda asosan parchalanish deyarli sodir bo'lmaydi. Bu asosan o'sha noorganik, yuqori haroratlarga bardoshli bo'lgan noorganik materiallarda shunday holat kuzatiladi. Bunda asosan o'sha tarkibda kam miqdordagi uchuvchi moddalar chiqishi mumkin. Bu yerda sezilarli darajada massa kamayishi mumkin. Keyingisi ikkinchi, tezlik bilan massa yo'qotilishi boshlanishi, bu desorpsiya va namlik hisobiga bo'ladi. Demak, bu holatda asosan o'sha molekulyar massasi kichikroq yoki organik tabiatli organik moddalarni termik analizda aynan mana shunaqa egrilar kuzatiladi. Keyingisi uchinchi holati bir bosqichli parchalanish. Bu bir bosqichli parchalanishda o'sha polimer materialni yoki boshqa material ma'lum bir haroratga qizdirish davomida keskin termik parchalanish kuzatiladi. Bu o'sha tarkibidagi, demak, parchalanayotgan moddaning tarkibidagi uchuvchi moddalarni uchish harorati bilan o'sha parchalanish harorati deyarli bir-biriga yaqin bo'lgan holatda bunaqa keskin massa yo'qotish kuzatiladi. Keyingisi to'rtinchisi, bu ko'p bosqichli parchalanish. Asosan o'sha turli xil modifikatsiyalangan polimer materiallarda yoki tarkibida turli xil qo'shimcha moddalarni saqlagan polimer materiallarda shu ko'p bosqichli, demak, termik parchalanish holati, termogrammetrik egrilar chiqadi. Bunda dastlab birinchi holatda demak uchuvchi organik moddalar chiqib ketadigan bo'lsa, keyingisi demak tarkibidagi namlik chiqib ketadigan bo'lsa, undan keyingisida o'sha polimer destruksiyaga uchadi va oxirida o'sha destruksiyaga uchramaydigan, ya'ni termik barqaror bo'lgan qismi qoladi. Demak, bu holat o'sha stabil holatda bir xil mana ketma-ketlikda ketadigan stabil holatdagi termik parchalanish holati. Keyingisi beshinchisi ko'p bosqichli parchalanish, bu ham lekin nostabil. Mana ko'radigan bo'lsak, dastlabkisida ma'lum bir darajada uchuvchi moddalar chiqib ketgan bo'lsa, keyingisida o'zgarish unaqa bir yaqqol ko'zga ko'rinadigan holatda emas, lekin bu ham ikkita bosqichda ketgan. Bunday qarasa, o'sha ikkita bosqich emas, bitta bosqichda ketganga o'xshab ko'rinadi. Undan keyingisi demak parchalanmay qolgan o'sha materiallar qismi. Va oltinchisi massa ortishi bilan harorat ortish jarayonida massa ortishi bilan boradigan termik jarayon. Bu egri asosan o'sha boya yuqorida aytganimiz adsorpsiya bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam oksidlanish, molekulyar massasi, ya'ni massasi kichik bo'lgan funksional guruhlarni kattaroq massaga ega bo'lgan funksional guruhlariga oksidlanish jarayoni ketadigan termik jarayonlar. Keyingisi yettinchisi reaksiya mahsulotlarini parchalanish, ya'ni mana shu 6-chi egriga davomi desak ham bo'ladi. Misol uchun dastlab massa ortish holati kuzatiladi. Materiallarda o'sha termik ishlov berish jarayonida, keyin o'sha adsorpsiya qilingan moddalar yoki bo'lmasam oksidlanish natijasida massa ortish dan keyin yana qizdirish davom ettiradigan bo'lsa, demak keyin makromolekula
uzun holatdagi mahramali bulalarda o'zi parchalanish holati ketadi yoki absorpsiya desorpsiya holati sodir bo'ladi. Shuning natijasida aynan mana shunaqa egrilar paydo bo'ladi. Demak, materiallarda umumiy termogrammetrik analiz davomida 7 xil ko'rinishga ega bo'lgan termogrammetrik egrilar paydo bo'lishi mumkin ekan. Bu egrilarni turiga qarab turib biz o'sha egrini o'ziga qarab turib xulosa chiqarishimiz mumkin. Polimer material tarkibida qanaqa qo'shimcha moddalar bor, qanaqa kompozitsion xususiyatga ega va qanaqa moddalarni saqlaydi, shular haqida ma'lumotga ega bo'lish. Endi termik barqarorligiga keladigan bo'lsak, mana misol uchun polimer materiallarning termik barqarorligi polivinil xlorid, polimetil metakrilat, past zishlikdagi polietilen, polietilen, politetraftoretilen, poliimin, mana bularni bir-biri bilan solishtiradigan bo'lsak, deyarli bularda o'sha monomer zvenosini, asosiy monomer zvenosi deyarli bir xil. Bu yerda termik barqarorlik ortib boradi. Bularning ichida eng termik barqarorligi past bo'lgan, demak, polimer polivinil xlorid hisoblanadi. Demak, bunga sababini ko'radigan bo'lsak, polivinil, demak, birinchidan choklanish ketadi bularda. Mana bu nimalarda qisman bunda, demak, polivinil xloridga nisbatan polimetil metakrilatda ma'lum bir darajada, demak, murakkab efir guruhlari bor. Past zishlikdagi, demak, polietilenni ko'radigan bo'lsak, bunda ham tarmoqlanish holati ketishi mumkin. Va oxirgi iminni ko'radigan bo'lsak, poliiminda halqa saqlagan bo'ladi. Demak, tarkibida halqa saqlagan polimerlar termik barqarorligi boshqa polimerlarga nisbatan yuqori. Endi termik jarayon ikki xil bo'lishi mumkin. Bu havosiz sharoitda, ya'ni havosiz sharoitda deganimiz inert sharoitda. Inert sharoitda bo'lsa, asosan azot bo'ladi yoki inert bo'lmagan sharoit bo'lsa, kislorod bo'ladi. Agar past zishlikdagi polietilenni ikkalasini bir-biri bilan, ya'ni inert sharoitdagi termik xususiyati bilan inert bo'lmagan holatdagi termik xususiyatini solishtiradigan bo'lsak, yer bilan osmoncha farq qiladi. Misol uchun, kislorodli sharoitda ga nisbatan azotli inert sharoitda past zishlikdagi polietilen termik barqarorligi deyarli 100 barobar yuqori. Ya'ni parchalanish tezligi 100 barobar sekin ketadi. Endi polimerlar strukturasi, ya'ni fazoviy tuzilishi bo'yicha ularning termik xususiyatiga keladigan bo'lsak, chiziqli polimerlar nisbatan termik barqarorligi pastroq bo'ladi. Tarmoqlangan polimerlarning termik barqarorligi sal yuqoriroq bo'ladi va choklangan to'rsimon polimerlar termik barqarorligi yana ham yuqoriroq xususiyatga ega bo'ladi. Demak, bugungi sizlar bilan rejalashtirgan mavzuyimiz shulardan iborat edi.